siz bilan shu yerda qolay. Iltimos. Hozir Andijonga qayta olmayman. Men bilan? Men bilan nima ish qilasan? Aytganingizni qilaman. Menga ishoning. Xo'pa. Nima desangiz shuni qiladi. Ishoning javob. Shu ishonish qiyinroqda qizingga. Ha mayli. Yurib tursin-chi. Keyin ko'ramiz. Rahmat. Shu yergami? Ha, to'g'ri panjaraning yoniga bor. Akijon. Voy, u. Jon aka. Hayot yo'llari har qadamda sinov turfa rang-barang ba'zan begonadur jigar yaqinlar goho til zahridan bitmas til yarang kimning nigohida o't sochar nafrat kim ortidan chopar mehru muhabbat Ertakilar omad bugun kelmasa oyning yarmi yorug' yarmi dur zulmat Saodat Saodat Tunotdan tong ham otar saodat Sabr bardosh umr asli shunday karvondek o'tar Hali osmoningda porlaydi quyosh Hali orzularing sevinch baxsh etar Saodat Eşiğini açıp dur, ben. Aha. Akijon, dedemge karab duruşuna dayılışın gerek. Cim. Dedemden haber almasan bu mu? Uzun. Uzun haber olamam. Havatır oldu. Boldu, boldu. İçkerge. Kanı, içkerge. Kır. Oyuncu kop gittiler.
Ne getirirsen kanı yor aldım getir. Ay. Bechora. Ana bu yerde eski ko'rpachalar bor. Haliroq ovqat olib kelaman. Bizni shu yerda qoldirmoqchimisiz? Buyruq shunaqa. Bu odamchi? Uni tunda olib chiqib ketishadi, u beziyon. Qo'rqmang. Chiroqni o'chirmayman. Rahmat sizga. Ketdik. Eshikni qulfla. Bor. Bu ahmoq. Nimaga kelding? O'lging keldimi? Tadbirdan chetlatishdi. Nimadir qilishim kerak edi-ku. Qaliyam kech emas, ket bu yerdan. Ketmayman, qo'yvoring. Gapimni eshit. Agar menga xalaqit qilsang, o'zim jazolayman. Juda ham qo'rqib ketdim. Bo'ldilaringmi? Tushuningmi meni? Ha, mana ketyapmiz. Doniyor aka. Navbatchi bilan ulanib ko'raymi? Balki yangilik bordir. Bo'lsa o'zlar aytishardi. Shunchaki juda ham qattiq his qilyapsiz-da. Tushunmayapman. Saodatni nimaga olib ketishadi? Yo dushmani bormidi? Shoshmang. Bu Zulfiyani ishi bo'lsa-chi? O'rta mayor mumkinmi? Kel, nima gap? Kapitan O'rozi ma'lumot yuboribdi. O'qib beraymi? Mayli, o'qi. Mayor Maqsudov bugun kuni bo'yi Shokir bilan yurdi. Kafeda ularga bir yigit qo'shildi. Ko'rinishidan jurnalist Alisherga o'xshaydi. Nima? Umidning akasimi? Ha. G'irt ahmoq ekan shu yigit. Nimani o'ylab bordi? Endi Maqsudovga ikki barobar qiyin bo'ladi. Ishkal chiqarmasi bo'ldi. Shuni ayting. Davomini o'qib beraymi? O'qi. Yana ular yo'lda ikki qizni mashinaga solib olib ketishdi. Nima? Nima deding? Qanaqa ikki qiz? Kimligini bilmaymiz. Shokirning mashinasi Cobaltmidi? Ha, qora rangli. Tushunarli. O'rozovga ayt, uydan ko'zini uzmasin. Maqsudov belgi berishi mumkin. Kutsin. Xo'p bo'ladi. Ruxsat eting. Boraver. Thank you.
Oycan, nimadir bo'ldimi? Yo'q, hech narsa bo'lgani yo'q. Men o'zim olay. Mayli. Alo? Oyi, menmi? Xavotir olmang. Saodatni qayerdaligini topdik. Voy, o'zingga shukr, qayerda ekan? Bir jinoyatchining uyida ekan. Voy sho'ram, endi nima bo'ladi? Tez kunlarda ularni ozod qilishga harakat qilamiz. Tez kunda deganing nimasi? Menga qara, joyini bilsang, ana u ushlaydigan odamlaringdan birortasini jo'natmaysanmi? Unday qila olmayman. 2-3 kun kutishimiz kerak. O'g'lim, tezroq qutqara qol, ushurlikkin ana. Voy, otasiga kim qaraydi endi? Ana u yigitga hammasini tushuntirdim. Mayli, uydagilarga aytib, shu yerda qolaman dedi. Ha, bo'pti. Yaxshi bo'pti. Mayli, o'g'lim. Yaxshi o'tiring. Xo'p. Voy, xudoga shukr. Oyjon, kim qutqarish kerak? Saodatga nimadir bo'ptimi? Shuni ham eshitdingizmi? Saodatni mashinaga solib o'g'irlab ketishibdi. Nima? O'g'irlashibdi? Kim? Qandaydir jinoyatchilar. Bilmadim. Voy bechora. Oqa shahardagi uyiga ketdi. 2-3 kundan keyin qaytadi. Sen ana u qizlardan boxabar bo'lib turgin, tushundingmi? Xo'p, bo'ladi. Sen ko'ying tur. Ana kichkina opchiqlaring. Aha. Sal chekaroqqa borganinglarda odam tanimaydigan qilib yo'q qil. Tushunarlimi? Tushundim. Ha? Aka, yana ozgina bering haligindan. İşte qinkarnayku. İlhom beradi-da qurib ketgur. Olding ish qil. Hammasini o'zim chiki-chiki qilib yuboraman. Chiki-chiki qilib yuborarmish. Bor opchiq, sen bunga ehtiyot bo'lgin. Xo'p. Otasini olib to'g'ri qonni ko'rsa qanaqa ahvolga tushar ekan. Bilib bo'lmaydi. Hammasi zo'r bo'ladi, aka. Shu bola negadir yoqmayapti-da menga. Tur. Aka, tur. Turing. Turing, aka. Qo'y qolingni. Qo'lingni ber. Qo'yvaringlar. Bo'ldi, chim aka. Qo'yvaringlar. O'zingizni bosing, tur. Aka, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Qani ketdik. Qani yur. Chiqing, chiqing. Yur. Qulfladingmi? Aha. Ketdik. Sekir ol. O'zingni bosing, opa. Dilbar. Hech kimga bermayman. Dilbar, tinchlan. Tinchlan. Dilbar. Yo'q. O'zingni bos. Dilbar, bo'ldi. Bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men tashlab ketmang. Dilbar, Dilbar. Men hozir qaytaman. Hay, norapa. Yo'q. Anatana. Devon. Devonga barra. Yur. Qo'yda. Yo'q, nima qilyapti bu yerda? Yo'q, qo'yda. Nima bo'ldi? Tur, tur, o'tida.
daf qiling. Qo'yvor. Qo'yvor. O'chirmasin. Qara yo'g'ini. Qaramaysizmi bunga? Qo'yvor. Tursan. Xonamga qamab qo'y. Qo'yvoringlar. Qo'yvoringlar. Bo'ldi, tayyor. Sen allaqachon o'lgan bo'lishing kerak edi. O'g'a nima qilib seni ushlab turibdi? Bilmadi. O'chir ovozingni. O'g'a bilib qo'ydi. Urlarim uni. Tegmanglar dedimga. Tegmanglar deyapman. Dadamga tegmanglar. Tirnalar. Voy. Tegmanglar dedim. Jonlar. Mana senga tegmanglar. Ularda aydi. Tort qolini. Do'xtalaring. Opa, siz ichkariga kiring. Erkaklarni ichkarilashmang. Shuram. Turing dadasi. Dadajon turing. Dada. Dada, yaxshimisiz? Mayli Mahmud. Aytganlaringni qilaman. Qancha turish kerak bo'lsa turaver shu uyda. Faqat bolalarimga tegma. Iltimos, tegma. Gulasan. Bolalarni ichkariga olib kir. Eri sizga ichkariga kirib ketdi. Yur Suhrobjon, uyga kiramiz. Yo'q, men dadam bilan qolaman. Dadang hozir kiradi. Ichkariga kir. Yur qolib bo'lam. Dadang hozir kiradilar. Agar itvachalaringiz tinch yashasin desangiz, ertaga uyni meni nomimga o'tkazib berasiz. Lekin buni opam ham, bolalaringiz ham bilmasligi kerak. Tushunarlimi? Axir qanday qilib? Ha. Aytgancha. Siz ular uchun o'lgan bo'lasiz. Umuman ular bilan ko'rishmaysiz. Yaxshi, mayli. Uyini nomingga o'tkazib beraman. Lekin oilamni ham, meni ham qo'yib yubor. Biz ketamiz. Yo'q, gapim gap. Agar rozi bo'lmasangiz, uyingizga qo'shib bolalaringizni ham yoqib yuboraman. Xohlaysizmi? Yo'q. Mayli, roziman. Nima desang qilaman, faqat bolalarim sog' bo'lsa bo'ldi. Shunday bo'lsin.
Aytilgan ishni eplaysanlarmi? Yo senlarni o'rningga ana qizlarni olib kelaymi? Men eplayman, buni bilmadim. Nima deyapsan? Merkeyma. Sen qila olmagan ishni ham eplayman, tushundingmi? Yaxshi. Qani erkaklar, bir ko'raylikchi, nimani epla olarkansizlar? Olovroq joyga oboringlar-da, ustidan benzin quyib yoqvorlaring. Yaxshi. Ketdingmi? Men shu yerda kutaman. Qani, tezlashtirlaring. Xo'p. Qo'y yuboringlar. Qo'y yuboringlar. Qo'y latta qo'y. Qani? Ah! Yur. Qachilama. Nimaqa? Bo'ldi. Yur. Bo'ldi. Chi. Bo'ldi, bo'lmasa-chi. Bo'ldi endi. Uchirlo vazina. Qara. Chokala, chokala dada. Men qara bu, rol o'ynashni oshirib yoryapsan. Sezdirib qo'yyapsan. Endi qo'limdan kelgancha-da artismasman-ku. Bo'pti. Jim, menga qara, ey. Hozircha sekin nimanglab narroqda yotasan. Seni yo'qvorgan deb bo'lamiz. Biz mashinada ketguncha qimirlamay yotasan. Eshitdingmi? Qo'rqma, o'lmaysan. Qo'lni yechmaymizmi? Yo'q, buni olib ketishadi. Buni qo'y. Tez. Yo'qvor. Emeling, emeling. Menga qarang. U narsa qo'ymaymizmi? Bola uradi. To'xtang, to'xtang. Bu o'zi yonmaydi. Hozir kelaman. Yimyot. Topganim shu bo'ldi. Ana. Yo'qori. Ketdik. Hozir qo'rqib ketgan bo'ldi. Bo'ldi, tushundim. Hozir o'xshataman. Ketyapti. Aytdim-ku, bu olifdan qo'ldan hech narsa kelmaydi deb. Gugurt qo'liga berib qo'ymadingmi? Tutqazgandim, tashlab qochdi. Yonib tugapti, ketdik.
Kenaya. İç var ya. Bu ne ya? Rahmat. Tuz o musunuz Kenaya? Kanak kalam. Dugonasi bilan mashinaga solib olib ketishgan. Nima uchun? Kim, qayoqqa o'g'irlab ketgan, buni aniqlayapmiz. Topamiz tez kunda. Xavotir olmanglar. O'qishga bir ikki kun kelmay turadi. Darslarichi? Darslarni endi bir amallab turasizlar. Boshqa iloji yo'q. Qaytguncha yo'lni qilarsizlar. Yomon odam zerikib ketdi-yu. Nimasini aytasan? Shu yer bo'lsa kerak. Yuringlar. Kirsak maylimi? Voy. Kelinglar bolalar. Salom azamatlar. Sizlar rosa sog'ingandik. Qalaysizlar? To'g'rimi Elyor? Bu sizlarga. Hozirgina sizlarni eslab yotgandik. Eslagan bo'lsanglar, mana keldik. Yaxshi bo'lib qoldinglarmi? Yaxshi, rahmat. Butun guruh bilan kelgandik. Ularni qo'yishmadi. Ha, hammalari sizlarga salom aytishdi. Salomat bo'lsin. Rahmat. Ikkovinglar mazza qilib yotaverasizlarmi endi? Turinglar. Bahonalar cho'zilib ketdi-ku. Men senga Durdonaga qaramagin deganmidim? Yana bir marta shunday qilsang, nariga chakkanga o'zim uraman. Qo'ysang-chi, nima deyapsan? Ha, hazillashsham mumkin emas menda. Mana. Mana uka, o'zingiz kirib, darro yedirib chiqing. Issiqroq ekan, sal sovusin. O'zi bularga ko'z tekkan. Kim ko'zlagan bo'lsa ham, juda ko'zi yomon ekan. Shunday oila edi-ya. Ketma-ket hammasi o'tib ketishyapti. Ish qilib Sodatga hech narsa qilmasin-da. Hey, nima deyapsan? Saodatga nima bo'lardi? 2-3 kunlik xizmat safariga ketibdi. Ertangdan kelib qoladi. Ovqat qilib bo'ldingmi? Ha. Tur uyga bor, bollarga qara. Voy bo, ketdim. Namuncha? Yaxshilik qilsang ham yaxshi bo'lmaysan. Sizchi? Men Saodat qaytguncha shu yerda bo'laman. Ertaga kelarsan? Bo'pti. Ko'rdingmi? Ha. Uylanadigan bo'lsang, 7 o'lchab kegi uylangan ukam. Xo'p. Xullas. Mana shu uydan bir qiz chiqadi. Itini sayr qildiradi. Jalol. Hech kimga bildirmay o'sha qizni yo'q qilish kerak. Kim o'zi u?
tunu okunu ağamızı katta pulga tushirgan adam var mı? O'shani qizi. Tushunmadim. Otasini xunini qizidan olamizmi? Otasini yo'q qilsak bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Chunki otasini ushlab ketishgan. Itini aylantirgan dedingizmi? It qanday ekan? Samad ne aytishicha kattagina shekilli. Kattagina deng. Xavotir olma Jalol. İt bilan ishing bo'lmasin. Alisher chalg'itib turadi uni. Menmi? Yo, men itlardan qo'rqaman, uzr. Dorisiz qolishdan qo'rqmaysanmi? Ha, lekin u itda aka. Ay, it nima qildi? Tezroq yugurasan, tamom. Xo'sh, vaqting kam, tezroq o'yla. Nima qilasan? Ha, mayli. Itga yana talansak, talanibmizdi. Yana deysanmi? Ha, bolaligimda shunday voqea bo'lgan. Ha. Juda katta it edi. Kimdir chiqyapti. Ola par, to'xta. Mana chiqdi. Sen yetmi iloji borchi, u nariga tomon uzoqroq qolib ketgan. Chalg'itib tur. Aha. Ishni puxta qil. Sog' qolmasin. Xo'p. Ola par. Ola par. Ola par, qayoqqa? Qo'rqma qizaloq, hozir senga pichoq sanchgandek bo'laman o'zingni. Xuddi o'lgandek qilib yot. Darrov turib ketma, o'qishga ham bormay tur. Qaytib kelmaydi. Ketdi. Ketdi-yu, hamma ishni menga qoldirib ketdi. Endi men senga ham qarayman, uyga ham qarayman. Ana ularga ham qarayman. Aynur. Ovozing o'chsin. Hozir. Ha.
Tur. Oğlan soru yaptılar. Değme. Değme onge. Tur. Değme. Men boraman. Yok, sen kasalsan. Mana buyursun. Yok, u bormaydi. U pokiza kız. Günahga botma. Mana bizlerden birimizni olib chiq. Unga tegma. Ha, mana meni olib ket. Bo'lmasa meni olib keting. O'char hamma, jim. Og'a mayorning qizini dedi. Tur. Yo'q. Yo'q. Nari tur. Yo'q, diyora. Hamma jim o'tir. Tur. Tegma unga. Tegma dedim. Yo'q. Tegma. Qo'yvoringlar meni. Yo'q. Sodda. Iltimos. Sodda. Sodda. Unga tegmanglar. Saadet. Diyor. Saadet. Yıklama. Saadet. Buldu. Saadet. Bir kıyır. Yürü. Yürü akıl. Elimizden ne miyim kelerdi? Yıklama sen çözünü bas. Yıklama. Buldu diyor. Buldu. Ay Kudayım. Buldu kıyım. İltimos akacağım. Ker. Kemalakka kıyas hayat yolları her kademde sınav turfa renk bereng bazen bir gana dur ciger yakınlar gahat zahrdan bitmez dil yaren kimning nigahıda ot saçar nefret kim ortidan chopar mehru muhabbat ertaklar omad bugun kelmasa oyning yarmi yorug' yarmi dur zulmat saodat saodat tun ortidan tong ham otar hasrat avunca yalgızlık yetaklap borgan dajarga mehr bular ekan ko'ngil o'tinchi har azobga yechim bil sabr bardosh umr asli shunday karvondek o'tar hal osmoningda Horlaydı kuyaş Halı arzuların sevinç bahşeter Saadet Saadet